Mercedes Просто yorib qo'ygan. Mercedes Viano modeli. Diskiga e'tibor beringlar. Diskiga e'tibor beringlar. Tushunishingiz uchun ataylab qo'ydim mana. Xo'p. Боковой yechib qo'yilgan, hozir anaga chiqadi. Qoralarni qaranglar. Voy, onasini emsa. Ey, Mercedes bo'lar ekan, san ham нормальный narsa chiqadi. Ham qaranglar, chuqur ekan. Ya'ni BMW Shishasi yo'q. Xitoyda yig'ilganda bu Keyin mana qaranglar, tartibgan ahvolni. Voy, сразу yopib oldi. Ichini ko'rsanyapti mana, братан. Juda ham bekitishyapti mashinani. Go'zala, go'zala. Stuttgartdamiz, Mercedes salonidamiz. Так. Dushanba kuni ishlamas ekanda. Tashqaridagi turgan mashinani ko'rib qoldik, bu ham bo'lsa концепт car ga to'g'ri kelib qoldi. Ух ты.